Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar, Umid Rashidov kanali a'zolari. Bugungi videoroligimizda Toyir bobomizni xonadondan qilamiz, ya'ni. Hurmatli qadoshlar, yaxshimisizlar? Umid Rashidov obunachilari, hammalaringiz yaxshimisizlar? Zo'rmisizlar? Charchamayapsizlarmi? Bor bo'lingizlar, sizlar ham qo'shilingizlar o'tirishimizga nasib bo'lsa. Bundan da ziyoda bo'lsin, ko'payishaylik. Hozirda 10 kishi bo'lsak, yana ham bir 33-40 kishi bo'laylik. Nasib yanan kel to'yxonalar zakaz qilaylik inshaalloh. Xudo xolasi inshaalloh. Bugun xudo xolasi Toyir bobomizni xonadoniga yig'ilib o'tiribmiz. Endi ishi borlar kelolmadi, uzrli sabablarga ko'ra. Qolganlar har doimgidek shu yerda. Rossiyadan kuzatayotganlar manaqday qilib o'tiribdi onlayn. Qotib qolganmi? Qotganmi? Yo'q. Nimaga rasmiy ko'tarizlar? Qimirlab turingiz-a gapirib. Antenna qotdi. Yo'qotgani yo'q. Qotdi. Bu o'tirmagan. Mashina onlayn, bular ham onlayn biz bilan birga. Mana. Haykalni ko'rsatmayapmiz-a, joyini ko'rsatyapmiz, gapiringlar. Xullas, bugungi o'tirishimiz ham yaxshi o'tyapti. Barchani mashina yaxshi kunlarda birga o'tirishini Xudodan so'rab qolamiz. O'tirishlarimiz bundan ko'paysin. Nasib bo'lsa endi kim bu safar kimniki? Men bilan musulmon bobo qoldimi o'zi? Musulmon bobo yo musulmon bobo yo jaska bobo. Jaska bobo. Menga qachon ochiladi? 14-iga kelasiz. Yangi yilga borib qoladi endi. Sizga yangi yilga bor, Xudo xolasi. Bo'ldi, bo'lsa tug'ilgan kuningizga tabrik keladi. Qolgan anovlar bilan bayramni o'tkazib bersangiz. Dekabrda tug'ilgan kunim bo'lsa shunga o'tkazamiz. Nechisi? 24. 24. Xo'sh, o'rtoqlar, yaxshi o'tiribmiz, mana ovqatlar keldi. Har doimgidek mana shu o'tirishlarimizga qiziqadigan do'stlarimiz uchun umjon ulashing mana shu videolar deganlarga videolar qilyapmiz. I mana bunda Rossiyadan bizni kuzatayotgan mana shu yig'inimizda qatnashayotgan do'stlarimiz bor. Ular asosan Rossiyadan bizni kuzatishadi. Yaqinda birin-ketin kelishadi. Aryol bobomiz to'ylari bor. Bu yil xudo xolasa Jaska bobomiz i Bahodir bobomiz bor. Qolganlar shu yerda, musulmon bobomiz esa traktorda olib, pressda bosa-bos qilib yotdilar. Press apparat kerak bo'lsa, muzrod bo'yicha musulmon bobga aloqa chiqasizlar. Boshlaymiz. Ustozlarni ham tabriklab. Ha, bugun aytmoqchi, men-ku bugun tabrikladim. Ha, yo'q, baribir. Kurpamizda ustozlar ham bo'lishi mumkin-da. Albatta. Obunachilardan. Ha, ko'p ustozlar. Men-ku videolarda tabriklab o'tdim. Maktabdan pensiyaga chiqqan. Ustoz. Mana bir ustozim. Ha, endi shuni deyaverasiz. Siz bilan tarbiyadan sog'angiz? Yo'q, men. Yo'q, buyoq nima? Yaxshi gap keldi, mayli. Gimnastikadan. Barcha ustozlarni 1-oktyabr bayram bilan tabriklaymiz. Aytganlaridek, hammaga sog'lik, qani darsimga qaranglar bo'lmasa. Sog' bo'lingizlar. Go'shga keldingizlar, go'shga. Yashang.